Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de merhamet kıladı. Estaizu billah. Elbette müminler eke ukedirler. Sadakallahul azim. Ailedeki eke ukeni biz yaxşı bilemiz. Daim birbirge yaxşilik kıladigen, xursandchiligiga şerik bo'ladigan, boshiga bir ish tushsa, uni aritishga yordamlashadigan odam aka-ukalar bo'ladi. Va bir-biriga doim yaxshilik qilib kelayotgan aka-ukalar xalq tarafidan ham bular eng yaxshi aka-ukalarda deb e'tirof qilinadi. Endi mana shuni biz kengroq tushunsak, Rabbimiz aytayaptiki, har bir mu'min musulmon bir-biriga aka-uka deyapti. Demak biz musulmon odamga, bir musulmon birodarimizga doim yaxshilikni tilashimiz, unga yaxshiliklar qilishimiz boshiga bir ish tushsa, unga yordamlashishimiz kerak bo'ladi. Ana shunda biz xuddi eng yaxshi aka-ukalar deb e'tirof qilinganidek, eng yaxshi inson bo'lamiz. Zero payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilarki, insonlarning eng yaxshisi odamlarga foyda beruvchirog'idir deganlar. Bir odam insonlarga yaxshilik qilsa, u yaxshi odam. Lekin ikkinchi odam undan ko'ra ko'proq yaxshilik qilsa, bu undan da yaxshiroq bo'ladi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam manfaat beruvchiroq kishi eng yaxshi insondir deganlar. Sahoba ikromlardan birlari payg'ambar alayhisolatu vasallamni oldilariga keldilarda, "Ey Allohning rasuli, islomdagi eng go'zal amal qaysi?" deb so'radilar. Shunda payg'ambar alayhisalom, "Taom bermog'ing, tanigan va tanimagan kimsaga salom bermog'ing" dedilar. Alhamdulillah bizning xalqimizda hadisni avvalida aytilgan taom berish juda go'zal yo'lga qo'yilgan. Bolalik vaqtimizni eslasak, onalarimiz kechki taomni tayyorlab, bir kosaga solganda, "Bolam, mana buni qo'shniga olib chiqib ber" degan. Nega? Qo'shnidan qarzimiz bormidi? Yo'q. Yo biron bir narsa umid qilarmidik? Yo'q. Rasulullohning mana shu hadislarga amal o'laroq onalarimiz shunga buyurishar edi. Va bu narsada biz ko'p ham e'tibor bermaymiz, ko'plab yaxshiliklar bor. Avvalo payg'ambar alayhisolatu vasallam taom berishing deb aytgan gaplarga amal. Ikkinchisi, haligi qo'shni bilan o'rtamiz go'zal bo'ladi. Qalblar bir-biriga ulfat bo'ladi. Uchinchisi, oiladan mana shu ayolni o'zidan baxtlik degan illat ketadi. Undan keyingisi, haligi farzand go'zal tarbiya oladi. E'tibor bersak, doim yosh bolasiga beradi. Mana buni qo'shniga olib chiqib ber, bolam deydi. U bola katta bo'lsa boshqalarga ihson qila oladigan, bir narsa bera oladigan bo'ladi. Nega? Chunki u yoshligidan berib o'rgangan. Umid qilamiz, mana shu odatni ushlab turgan, bunga amal qilib turgan oilalar ko'p inshaalloh. Demak, payg'ambar alayhisalom birinchi bo'lib taom berishing dedilar, uni so'ngidan tanigan va tanimaganingga salom berishing. Salom ham insonlarni bir-biriga go'zal ko'rsatadi. Assalomu alaykum deyish, sizga salomatlik bo'lsin, tinchlik bo'lsin degan duo, bir-biriga yaxshilik tilash. U ham va alaykum assalom dedi, bu ham shunday duo qilgan bo'ladi. Inshaalloh bu narsaga amal qilsak, insonlar bilan jamiyatdagi odamlarning o'rtasi go'zal bo'ladi inshaalloh. Rabbimiz va payg'ambarimiz alayhi salom bizni odamlarga yaxshilik qilishga buyuryaptilar. Xo'p, hammaga yaxshilik qilamiz, ammo bir toifa borki, ularga birinchi bo'lib yaxshilik qilamiz. Bular bizni oila a'zolarimiz, qarindosh urug'larimiz. Bizga eng yaxshi bahoni oila a'zolarimiz beradi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam haqlarida sahobalar Oysha onamizdan so'rashgan. Rasulullohning xulqlari qanday edi? Deb. Sahobalar bilishmasmidi? Bilishar edi. Lekin insonni jufti haloli o'sha odamni boshqalardan ko'ra yaxshiroq biladi. Shunda Oysha onamiz nima dedilar? Rasulullohning xulqlari Qur'on edi dedilar. Bugun biz ham Rasulullohdan ibrat olib, oilamizga, ota-onamiz, ahlimizga shunday go'zal bo'laylikki, ular ham biz haqimizda shunday go'zal gaplarni aytsin. Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallam hadisda aytadilarki, sizlarni eng yaxshilaringiz ahliga yaxshi bo'lganlaringizdir dedilar. Xalqimiz aytadi, ko'cha xandon, uy zindon deb qo'yadi. Yo'q, unday bo'lmaylik. Ko'chada go'zal,
uyga kelganda qovog'imizni sovumaylik. Ko'chada ham, uyda ham, ota-onamiz, juhti halolimizga ham doim go'zal muomalada bo'lsak, inshaalloh Allohni va Rasulini buyrug'iga go'zal amal qilgan bo'lamiz. Alloh taolo barchamizni insonlarga foydasi tegadigan, yaxshilik qiladigan zotlardan qilsin. Zero payg'ambar alayhi salatu vasallam kim bir birodarning hojatida bo'lsa, Alloh uni hojatida bo'ladi. Kim bir birodardan dunyo mashaqqatlarini aritsa, Alloh undan qiyomatdagi mashaqqatni aritadi deganlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.